Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hurmatli obunachilar. Bugun sizlar uchun ajoyib tarzda srochno sotiladigan Matiz Best avtomobilimizni ko'rsatib o'tamiz. Albatta har doimgidek kanalga chiroy qilib layklarni bosib qo'llab turasiz degan umiddamiz. Qadrli do'stlar, Matiz avtomobiliga ishqiboz akakolar uchun mana sizlarga Samarqand viloyat Nurobod tumani Nurbuloq shaharchamizdamiz. Qadrli do'stlar, yili 2008 kreska top toza balonlarni ko'ryapsizlar do'stlar. Hali ko'p xizmatni qiladi, xudo xolasa. Mana salon qismlari. Mana do'stlar, oynalar elektronni, yurganlarni ko'rsatamiz mana sizlarga. Mana magnitofon, hamma narsa bor, video registratorgacha bor. Salonlar yangi do'stlar. 2008 qiynalmagan mashin, akamiz olganiga 1 yildan oshgan, prosta ishga qatnashga minilgan, taksichilik qilinmagan do'stlar. Mana arqalarda ham svitlari bor. Matizchamiz metanda, 65 talik metan qo'yilgan. Motor hamma joyi joyida. Mana hurmatli do'stlar, hech qanday xarajati yo'q, faqat minish kerak. Motorlar hammasi joyida, motor yog' yemaydi. Kraskalari top-toza, balonlarga e'tibor qilamiz, qaranglar. Matizchamiz o'ziga yarashtiribdi do'stlar. Hurmatli do'stlar, mana ajoyib tarzda kelib turib savdo qilaverasiz. Narxini 45 milliondan aytilyapti. Xudo xolasa kami bo'ladi. Ekrandan nomingizga bemalol aloqa chiqaverasiz. Manzil aytib o'tdik. Samarqand viloyat Nurobod tumani Nurbuloq shaharchamizdan video syomkalar bo'lyapti mana. Salonlar chotki holatda turibdi. Yana ham kelib turib savdo qilaverasiz. 45 million kam bor deyilyapti. Matiz avtomobiliga ishqiboz akakolar uchun sizlar uchun mana xudo xolasa avtomobillarni chiqarishni boshladik. Kanalga layklarni bosib bizni qo'llab turasiz degan umiddamiz do'stlar. Sizlar uchun hamisha xizmatdamiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.